Şamsiddin Yusupov san'atkorlar oilasining vakili. San'atga Toshkentdagi madaniy o'qituv texnikumi orqali kirib kelgan bu yigit ham musiqa maktabining o'qituvchisi. Yoshlarga rubob chalish usul va mahoratidan saboq beradi. Ayni paytda Cho'lquvar ansamblining solisti hamdir. Unga qo'shiqqa muhabbat va qo'shiq aytish otasi To'xta bobodan o'tgan. Ota hozir ham o'g'lining birinchi tinglovchisi, birinchi maslahatchisi. Shamsiddin otasidan o'rganganlarini yangicha talqin etishga intiladi. U ona diyor, do'stlik, baxt va muhabbat haqidagi qo'shiqlarni sevib va sevinib kuylaydi. Yaşla bugün yarın baharın ma dedi. Yaz gün yaşla bugün yarın baharın ma dedi. Bir acayip naz bilen öz ihtiyarın ma dedi. Hayriyat kendin gülüm hazrinde köp küydüm desen. Men ham işkinde ham anar bir kararın ma dedi. Hayriyat kendin gülüm hazrinde köp güydüm desen. Men ham işkinde ham anar bir kararın ma dedi. Bilmedin mi sen hali şadlikini sarın ma dedi. Bir umur yar bulmaya gönlüm kovansın dedim. Bilmedin mi sen hali şadlikini sarın ma dedi. Rayondagi muzika maktabi yosh san'atkorlarni tarbiyalaydigan, eng qobiliyatli yigit-qizlarni katta san'at yo'liga olib chiqadigan bilim maskanlaridan biri. Ansamblning yana bir qatnashchisi Hamroqul Aliyev ana shu maktabning o'qituvchisi. U yoshlarga doira chalish usullarini o'rgatish bilan birga o'zi ham sehrli ohanglar izlaydi. Uning chalmalarida inson orzu o'ylari barqib ko'rinadi. Tabiat go'zalligi jilvalanib turadi. Tog'ay Ulug'murodov paxtakor. Ansamblning veteran a'zolaridan biri. Festival laureati. Bugungi kunda yirik brigadaga boshchilik qilmoqda. Brigada ishchilari 270 gektar maydonda dehqonchilik qilib, 850 tonnadan ortiq paxta terib olishdi. Plan esa oshig'i bilan bajarildi. Brigadir shu yerda, cho'lda obro' e'tibor topdi, ko'plab do'stlar orttirdi, oila qurdi.
hurmat belgisi va mehnat qizil bayroq ordenlari bilan mukofotlandi. O'zining bo'sh vaqtini ansamblda yangi qo'shiqlar kuylashni mashq qilish bilan o'tkazadi. Orzusi o'zining eng yaxshi qo'shig'ini yaratish. Mashq va izlanish esa davom etmoqda. Hamma qoyil paxtakorsiz qomati bir rastaga. Dilda qaynoq hurmatimni bog'ladim guldastaga. Hamma qoyil paxtakorsiz qomati bir rastaga. Qomati bir rasta illaqsingda bordir sammidam. Sizga derman chin yurakdan assalom min assalom. Qomati bir rasta illaqsingda bordir sammidam. Sizga derman chin yurakdan assalom min assalom. Sen özün sen çöl qovup sahrağa keltirgan bahar. Qulları altın hemişe özü şallı paxtakar. Sen özün sen çöl qovup sahrağa keltirgan bahar. Ansamblning xushovoz xonandalaridan biri Dilorom Tursunmurodovadir. Moskva festivali laureati bo'lgan bu qiz rayon markaziy kutubxonasida metodist bo'lib ishlaydi. Kitobxonlarga namunali xizmat ko'rsatish esa uning asosiy burchi. Dilorimning o'zi ham kitob sevar. U har bir yangi she'riy asarni katta qiziqish bilan mutolaa qiladi, yangi qo'shiq izlaydi. Ko'ngliga yoqib qolganini ohanglarga solib, mashq qiladi, kuylaydi.